nima hech o'ylamaganman. To'g'risi forma kiyaman deb. Shunaqangi charchiridim. Kechasi shu yotayotganda ertalabgacha o'lib qolsam kerak deb o'ylardim. Ayol kishiga ko'p narsa bog'liq, ayollarda mas'uliyat juda ham katta, juda ham og'ir. Bu bizni ko'tarib yurgan tog'larni uncha-muncha erkak ko'tara olmaydi. Nolasiz hech kimga yoqmaydi. Sizni eshitadi dardingizni. Voy bechora qiynalibdi deydi, ketadi, bo'ldi. Nima qilasiz nolib? Ayolni baxtli qiladigan narsa bu faqat farzandlari, ota-onasi, qarindosh-urug'larini, yaqinlarini, shu xo'jayinini sog'lik salomatligi. Mana shu narsa eng katta baxt. Ichki ishlar organlari tizimida turli yo'nalishlar mavjudligi barchaga ma'lum. Misol uchun bir vaqtning o'zida ham shifokor, ham ichki ishlar organi xodimi va yoki ham xonanda, ham tizim vakili sifatida faoliyat yurituvchilar ko'pchilikni tashkil etadi. Nazarimda esa ularning ichida eng murakkablaridan biri bu bevosita fuqarolar bilan doimiy ravishda muloqotda ishlovchi yo'l patrul va patrul post xizmat xodimlarining ish faoliyatidir. Assalomu alaykum. Efirda Ichki ishlar vazirligi axborot xizmati media markazi tomonidan tasvirga olinadigan ayol ko'rsatuvining navbatdagi soni. Man Gaziyeva Odina Zohidovna 1979-yilda Toshkent viloyati Qibray tumanida Tuzel qishlog'ida dehqon oilasida tug'ilganman. Onam Simurg zavodida ishlar edilar, adamlar dalada dehqonchilik qilardilar. Oilada 5 farzandmiz. 2 o'g'il, 3 qizmiz. Bolaligim o'sha o'zimizani Tuzel qishlog'ida o'tgan. Biz ko'p ko'chaga, shaharlarga chiqmaganmiz. Maktabga borib, shu dalada dehqonchilik qilardik, yer ekardik. Opam bilan birga bozorlagan borar edik, shu dehqonchilik qilgan narsalarimizni olib, yashillarga ortib, shu yoshligimizni endi qishloqda katta bo'lib, hech mehnatda o'sganmizni bilmayman, hech o'ylamaganman. To'g'risi forma kiyaman deb xayolimga ham kelmagan umuman. Shu 11 sinfni bitirganimda adamlar ichki ishlar akademiyasiga topshirasan desalar hayron bo'lib qolganman. Voy, qanaqasiga, bizda endi urug'imizda umuman yo'q ichki ishlar xodimlari. O'shanga qanaqa bo'lar ekan, men militsiya sohasini umuman o'ylamayapman ham kirishni, lekin advokat bo'laman deb yurar edim. Shundan 96-yil maktabni bitirganimdan keyin ichki ishlar vazirligini akademiyasiga imtihon topshirdim. U paytlarda og'zaki bo'lgan edi. Shu endi taqdir taqozosi bilan kira olmadim. Keyin kollejga o'qishga kirib ketdim. Buxgalteriya fakultetiga o'tib bitirib kelib, endi praktikaga o'tish kerak edi. Praktikaga borish uchun Toshkent viloyati ichki ishlar boshqarmasida shu odamlarni og'aynilari ishlardi. Shularning yoniga bordim, aytdim, menga dedim, buxgalteriyada praktika o'tishim kerak, yordam beringizmi? Bo'ldi, yuring, olib kiraman dedilar. Moliya hisob boshqarmasining boshlig'ini oldiga olib kirdilar. Shu bilan ular so'radilar mendan. Qayerda yashaysan dedilar. Tuzelda yashayman desam, meni tanimadingmi dedilar. Yo'q desam, ha, deryevnyasan-da dedilar. Voy dedim. Nima unaqa deyapsan? Tanimadingmi, qo'shningman-ku men dedilar. Keyin esladim. Onam bilan endi Simurg zavodida farosh bo'lib ishlaganlar-da. Shu bilan yordamga borar edim men. Yonlarida ertalab vohli chiqib ketar edim. Shu ketayotganimizda uvaziklari bo'lar edi. Bitta uvazda rahbar voyenni formada qo'l ko'tarsalar to'xtab olib ketar edilar-da. Shu bilan o'sha moliya hisob boshqarmasida praktikamni o'tdim. Keyin aytdilar, o'qishingni bitirib kel, men seni ishga olaman dedilar. Shu bilan 1997-yili Toshkent viloyat ichki ishlar boshqarmasini moliya hisob bo'limiga ishga kirdim. U paytda erkin yollangan
bo'lganmiza, erkin yollangan bo'lib ishga olishdi. Taqdir taqozasi bilan keyin bizani moliya hisob bo'limimizni boshqarma bo'ldi. Hammaga forma kiydirishdi. Zashtat qilib forma kiyganda ana o'sha bahonasida biz hammamiz forma kiyib qoldik. Shu bilan EVM operatori bo'lib buxgalteriyada ishladim. Forma kiyasizlar deyishganda men to'g'risi voy qanaqa bo'lar ekan deganmanda shunaqa hayajon bosgan. Tushuntirib bera olmayman-da bu his hayajonni, bu kuchishi formani qo'lingizga olib, skladdan kirib, hammasini kiyib ko'rib olishingiz o'zi bir his-hayajonda, shunaqa baxt-da, xursandchilik-da olib uydagilarga aytganimda ham uydagilarim ham voy, ana mani qizim militsiya bo'vati deb odamlar, oyimlar haqiqatdan juda ham faxrlanishgan. Kim ko'chadan kelmasa, mani qizim forma kiydi, mani qizim forma kiydi deb voy, men unga uyalib, to'g'risi uyalib ketardim-da, adam unaqa qilavermay, qo'ying odam uyaltirasiz deb-da. Buxgalteriyada ishlab yurgan paytimda 1999-yil xo'jayinimlar praktika o'tgani kelishdi. TVTdan praktikaga moliya Toshkent viloyatiga tushdilar. O'sha yerda biz uchrashib, meni uchratib endi ko'ngil qo'ydilar. Keyin turmush qurdik. Moliya hisob boshqarmasida birga ishladik xo'jayinim bilan. Keyinchalik men shahar Chilonzor tuman rudisiga o'tib ketdim ichki ishlarga kanselariya boshlig'i bo'lib. Ular hozirgi kunda Shayxontohur tuman ichki ishlarida yoshlar masalasi bo'yicha katta inspektor bo'lib ishlaydilar. Turmush qurganimizda xo'jayinim agar oilani, chunki kichkina kelinman, bular kichkina o'g'il, mullakamgila chiqib ketishgan, alohida yashashar edi. Oyjon adajongila 60 yoshdan oshgan qarib qolishgan edi. Oyjon har doim mazalar bo'lmasdi. Gipertonik edilar. O'shaning uchun tez-tez mazalar bo'lmagan uchun ularni yolg'iz qo'yish kerak emas edi. Shu sababli xo'jayinim aytganlar, agar oilamni eplayman, ishimni ham eplayman desang, ishlagin. Agar eplolmay, ota-onam qolib ketsa, yo ovqatsiz qolib ketsa, yo u yoq bu yoqlar yig'ishtirilmagan bo'lsa, yo san qiynaladigan bo'lsang, undan ko'ra ishlama, uyda o'tir deganlar. Men aytganman, yo'q, eplayman deganman. Shu ertalab azonni vohli turib, hamma ishlarimni qilib, ovqatlarimni qilib, oyjon adajongilarga qarab choylarini berib, dorilarni ichirib ketar edim ishga. Abetda albatta uyga kelar edim, yana oyjon adajongilarga qarab ovqatlarini tayyorlab, pishirib, chunki ishxonam uyimga yaqin edi. O'sha meni katta baxtim bo'ldi. Meni eng katta yutug'im shu bo'ldi. Chunki har doim oyjon adajonglardan xabardor bo'lib turar edim. Bu orada 2001-yil birinchi qiz farzandimni tug'dim. Uyga olib keldik, birinchi farzand baribir endi boshqacha nevara o'tdi. Oyjon adajonglar hech narsa gapirtirishmaydi. Nevaraga boshqacha bo'lar ekan, baribir bolangizga qayna qaynata bo'lgan joyda hatto ham gapirolmas ekansiz. Sal urushi yo'q, bir nimadir desangiz, hoy, tema meni bolamga deyinglar. Dekretga ketdim. 1,5 yil katta qizim bilan dekretda o'tirdim. Keyin ishga chiqib ketdim. Rashyotni adelda ishladim men. Xodimlarni oyligini natijasi bo'yicha. Keyin o'tdan materialni adelga o'tkazishdi. Har bir bo'limni har bir xodim bilishi kerak edi. Chunki bitta bo'limda kimdir otpiskaga ketishi bor, balnichniyga ketishi bor, u odamni ishi qotib qolish kerak emasdi. Shu sababli har bitta adelda ishlab chiqqanman. Chunki moliya hisob bo'limida 17 yil xizmat olib bordim. Shu 17 yil xizmatim davomida hamma bo'limida ishlab chiqdim. Birinchi bo'lib EVM operatorlikdan boshladim, keyin buxgalter hisobchi lavozimida ishladim, keyinchalik pensiya bo'limida inspektor bo'lib ishladim. Undan keyin kaznachestvo ochildi. Kaznachestvoda hujjatlarni taxlash bo'yicha, tenderlar bo'yicha ishladim, dogorlar qilib banklar bilan birgalikda. Undan keyin kommunalniy uslugalarniki, svet, gaz, suvli bo'yicha rayonlardan talab qilib shot fakturalarini. Xullas buxgalteriyaga tegishli bo'lgan barcha xat hujjatlarni har bitta bo'limnikini
nimaligini men tushunardim, bilar edim. Shularni ishladim, yomon ishlamadim. Kollektivimiz juda ham yaxshi edi. 2003-yil qizim, ikkinchi qizim tuqqanda dekretga chiqishim bilan qaynatam insult bo'lib qoldilar. Yotib qoldilar. Endi dekret meni baxtim dedim, bolamni tug'ib dekretda ekanman dedim, dekretda o'tirib qaynatamga qaradim. Chunki insult yuromadilar, ovqat yedirish kerak edi, ularni teglarini tozalab almashtirish kerak. Qizim 6 oylik paytda appendist bo'lib qoldim. Borib operatsiya qildirib, o'sha kunni o'zida narkoz tarqaganda raspiska yozib chiqib ketganman. Yotganim yo'q bolnitsada. Chunki uyda yosh bolam bor, qaynin qaynatam bor, qaraydigan odam yo'q. Men chiqishim kerak, chunki chiqmasam bo'lmaydi. Ovqat qilish kerak, baribir bolaga qarash kerak, qaynaqantaga qarash kerak, ulardan hol ahvolini kim qaraydi, kim keladi, yo'q yordamchi kuch yo'q. Shu oradan 1,5 yil vaqt o'tdi. 1 yil 8 oy yotgan bo'lsalar, keyin olamdan o'tdilar. Keyin 2011-yil o'g'limni tuqqanimdan keyin 4 oylik dekretimni o'tkazib ishga chiqib ketdim. Chunki qizim 9-10 yoshida, katta qizim, kichkina qizim 8 yoshida. Uyim yaqin bo'lganligi uchun qizim qarab turasan bolaga dedim, qizim qaradi. Shu o'g'limni qizim katta qildi. Qaynanam ham shu dekretni paytimda mazalar qochib, mazalar bo'lmadi. Bu yerda bolamga qarayman, u yerda yugurib chiqib ularga qarayman, orada xo'jayinim kelarlar, obetlarini qilib, ovqatlarini qilib ularni jo'nataman ishga. Shu ayol kishi uyda o'tirsangiz nima deydi, o'zingizdan ortmaysiz-da, umuman mana shu ertalabdan turdingiz, kechgacha tinmas ekansiz. Umuman tinim yo'q. Yana orada keldi ketdilar, baribir qaynanam yoshlari katta, jiyanlari keladi, opalari keladi, singlari keladi, qaynagachlarim kelishadi, orada ko'rgani ularni kut hammasini qara, yana nimadir bo'lyapti, obor, opke, cho'miltir, yuvintir, opkir, yotqiz, bolaga qara, u yerda ikkita farzandim o'tdan o'qishdan keladi, uchinchisi bog'chadan, uni opke, uyga bor, yugurke. Men aytdim, agar ishlaganimda men bilmadim nima qilar edim. Ishlagan bo'lganimda men bu narsani ko'tara olmas edim. Tag'nam ayollar haqiqatdan bizga juda bir chidamli ayollarimizda baribircha Alloh qanaqadir kuch berib qo'yar ekanda o'sha paytda. Shunaqangi charchiridim. Kechasi shu yotayotganda ertalabgacha o'lib qolsam kerak deb o'ylardim. To'g'risi shu darajada charchaganman, ham fiziki ham moralni shunaqa charchaganman. Lekin bu narsani siz hech kimga ayta olmaysiz, gapira olmaysiz. Masalan, xo'jayinimga aytsam, ularga ortiqcha informatsiya, как бы ortiqcha yuk. O'zi ishxonalarida baribir ularda ham mas'uliyatli, pagon taqqanli, ularning ham ishlari og'ir. Yaxshimi hammasilar? Voy, hammasi zo'r, hammasi a'lo darajada. Adajonisa hech ham xavotir olmay. Hammasi joyida. Mana shunaqa bo'ldi, mana bunaqa bo'ldi, faqat yaxshi, yaxshi narsani gapirardim. Hech qachon nolimaganman, hech qachon mamnaqa bo'yapti deb anu ishdan kelgan erkakni ayniqsa nolib kutib olsangiz, oilangiz notinch bo'laveradi. Xalqimizda mingni ko'rib fikr qil, birni ko'rib shukr qil degan naql bor. Haqiqatan ham e'tibor bersangiz, boshimizga biror bir musibat yoki qiyinchilik tushsa, darrov mag'zun bo'lib, go'yoki xayolimizda faqatgina biz qiynalayotgandek tuyuladi. Biroq atrofimizdagilar bilan bo'lgan suhbatdan shuni anglash mumkinki, ushbu qiyinchiliklar nafaqat siz va menda balki barchada birdek, ammo turli ko'rinishda sodir bo'ladi. Ahamiyatli jihat shundaki, ushbu qiyinchiliklardan go'zal sabr va qat'iyat ila olg'a intilganlargina uning rohatini his eta oladi. Ayol kishiga ko'p narsa bog'liq, ayollarda mas'uliyat juda ham katta, juda ham og'ir. Bu bizni ko'tarib yurgan tog'larni uncha-muncha erkak ko'tara olmaydi. Bu hamma xohlaydi yaxshi yashash. Lekin biz borimizga shukr qilishni o'rganishimiz kerak. Bor narsaga shukr qilsak, ana o'shanda hayotimiz yaxshilanib boraveradi. Nolisiz hech kimga yoqmaydi. Sizni eshitadi dardingizni. Voy bechara qiynalibdi deydi, ketadi, bo'ldi. Nima qilasiz nolib? Nima qilasiz? Bugungi kunimiz Allohga shukr yaxshi o'tyapti. Biz avvalom bor. Shu ertalab uyg'onganimizda
ko'zimiz ko'rayotgani, quloğimiz eshitayotgani, tilimiz gapirayotgani, qo'l oyog'imiz o'zimizni butun ishlayotgani, o'zim turib o'zim yurayotganimga shukrni qilib qo'yishimiz kerak. Qolgan narsani indamayman. Yana menga eng kuchli narsa bag'ishlaydigan bu Alloh va'dasi. Eri roziligini olib, hamma narsasiga billimi billa qilib, boriga shukr qilib yashagan ayol jannatni xohlagan eshigidan kiradi degan. Men o'sha jannatni xohlagan eshigidan kirishni xohlayman. O'shaning uchun Allohimga shukr. Hech qachon nolimayman. Bor ekan Allohga shukr. Yo'qmi? Qiynalmayman. U savol meni qiynamaydi ham. Bugun beryapti Alloh. Ertaga nasib qilgan o'zida. 30-apreldan 2021-yil post patrul xizmatiga safdor xodimlikka buyruq chiqdi. Men o'yladim, voy, bu post patrulda faqat erkaklar, ayollar bormikan, qanaqa bo'lar ekan. Endi post patrulda ishlamaganman, ko'chada yurishadi bular. Nima ish qilar ekanman deyman. Endi hayronman deb buyruqlar o'qiydi, kelinglar deydi. Tuman ichki ishlarga kirib kelganman, xayol surib, g'alati bo'lib, de endi shuncha erkinchida baribir g'alati-ku. Yolg'iz bo'lmaganman, ayollar bormikan, ha deb kimdo qarasam, dugonam turibdi. Shu bilan xizmat qilganmiz, o'sha kanselariyada bilan ishlaganmiz. Keyin pasportni yotib ketadi. U yoni ham optimizatsiya bo'lgani sifat anaqasiga. Uni ham post patrulga qo'yishgan ekan. Xudo ko'rib xursand bo'lib ketdim. U ham meni ko'rib xursand deb ikkalamiz aytdim. A bo'ldi bo'lmasa endi ishlaymiz dedim. Endi ishlaymiz bo'lmasam dedim. Shu bilan xursand bo'lib o'sha post patrulda xizmat olib bordik. Ko'chada fuqarolar bilan ishlash xizmati ekan. Men endi ko'proq kabinetda o'tirganim uchun kabinetda faqat xodimlar bilan ishlaganim uchun endi xodimlar bizga baribir qattiq gapirmaydi, baqir-chaqir qilishmaydi, yaxshi gapiradi, hammasi opa-opa deb keladi. Ha, bizga yordam qilingman, tamamniqa nima maslahat berasiz deb kelishadi. Ko'chada yursangiz, fuqarolarimizni bilmayman nimagadir ichki ishlar xodimlariga juda ham negativ juda yomon ko'z bilan qarashar ekan. Men o'shanda sezdim. 1-martda mana 24 yillik xizmatimda 1-martda fuqarolar militsiyani shunchalik yomon ko'rishim bilan duch keldim. Hayronman, nega bunaqa bular agressiya holatida bir nimani so'rasangiz, agressivni javob berishadi-da. Juda qiynaldim lekin. Harqatdan ko'chani xizmati mana o'zim boshimga tushdi. Post patrul xizmatiniki uchastkoviylar mana xotin-qizlar masalasida bularning ishi juda ham og'ir ekan. Juda ham og'ir. Har bitta fuqaro bilan unga munosib gaplashib, ularni ko'nglini topish, ularga yo'l topish juda ham og'ir. Masalan, kelamiz, palonchi pistonchimizga iltimos marhamat qilib hujjatlaringizni taqdim eting desa, nimaga? Kimsan? Voy, mashinaqa biz xizmatdamiz. Iltimos hujjatlaringizni taqdim qiling, bir ko'rib qo'ymoqchimiz, nima sababdan? Darhol sabablarini so'rab, sразу ana agressiya holatda, shu agressivni ana qilishadi, bir qiyin, juda ham qiyin. Ko'chada fuqarolar bilan ishlash juda ham qiyin. Xo'jayinim meni shunchalik tushunganlari uchun oilam mustahkam. Chunki ichki ishlarda ishlash oson emas, ayniqsa ayollarga. Erkaklar bilan barabar yelkama-yelka ishlash hamma erkak ham tushunavermaydi. Vohli ishga borish kerak bo'ladi. Kech ishdan chiqish kerak bo'ladi, chunki ishlarni vaqtida qilmasangiz, u ertaga ko'paysa, yana ham ko'payib ketadi. O'shaning uchun shunchalik meni tushunib, poddержка qilib, hamma tomonlama qiynalgan paytlarimda ham masalan bo'ladi. Juda qiynalib ketganingizda, charchadim, bo'shagim kelyapti desam, azgina dam ol, xotin, o'zingga kelasan. Sen hozir shunaqa deysan, lekin uyda o'tirsang, o'tirging kelmaydi. Ishxonada hammada bo'ladi. Kamchilik, hamma narsa bo'ladi. O'sha asab buzarlik, tim bo'li, pagon taqqanlarda juda ham mas'uliyat og'ir bizda. O'shanga shu yonimda har doim meni qo'llab-quvvatlab turdilar. Shuning uchun shu paytgacha mana ishlab xizmat qilib kelyapman. 24 yil xizmatimda men bir hayotimda hech narsa yo'qotganim yo'q, lekin juda ham katta narsa topdim. Bu avvalambor bu meni turmush o'rtog'im, juft halolim, farzandlarim, baxtim, mana shuncha
qancha bir xodimlar bilan ishlaganim, qanchadan qancha fuqarolarni taniganim, ko'chada o'sha qancha-qancha yaxshi-yaxshi inson rahbarlar bilan xizmat olib borganim, kollektiv mana bizaniki shu kollektiv o'rtasidagi o'zimga yarasha hurmat e'tiborim topganim ko'proq yo'qotganimga qaraganda. Bilasizmi, mana hayotda shiorim bu kunlar ham o'tar ketar. Shu shior bilan yashayman. Ayolni baxtli qiladigan narsa bu faqat farzandlari, ota-onasi, qarindosh-urug'larini, yaqinlarini, shu xo'jayinini sog'lik salomatligi. Mana shu narsa eng katta baxt. Qaddingni tik tut ayol, alamlaring yut ayol. Boq bu bir kam dunyoda kimning baxti but ayol. Qaddingni tik tut ayol, alamlaring yut ayol. Boq bu bir kam